Ichki ishlar vazirligi transport va turizm obyektlarida xavfsizlikni ta'minlash departamenti xodimlari tomonidan yoshlar orasida giyohvandlik vositalari va psixotrop moddalar tarqalishining oldini olishga qaratilgan kompleks tezkor profilaktik tadbirlar doirasida olingan tezkor ma'lumotlar asosida navbatdagi tadbir amalga oshirildi. Mazkur tadbir davomida 1978-yilda Toshkent viloyati Yangiyo'l tumanida tug'ilgan fuqaro xolislar ishtirokida ko'zdan kechirildi. Ko'zdan kechirish jarayonida uning yonidagi qora rangli kurtkasining tashqi cho'ntagidan 4 dona salafan paketlarga o'ralgan qoramtir rangli o'tkir hidli mumsimon modda aniqlandi. Fuqarodan ushbu moddalarning kelib chiqishi haqida so'ralganda u mazkur vosita Jaruha nomli giyohvandlik moddasi ekanligini, uni shaxsan o'zi tayyorlaganini hamda shaxsiy iste'mol maqsadida saqlab kelayotganini ma'lum qildi. Tezkor tadbirlar davom ettirilib, fuqaroning yashash manzili ham xolislar ishtirokida ko'zdan kechirildi. Ko'zdan kechirish jarayonida fuqaro o'z ixtiyori bilan uydagi shkaf ichida saqlanayotgan hajmi 0,43 litr bo'lgan shisha idishdagi yashil rangli o'ziga xos hidga ega o'simliksimon moddani, ya'ni nasha giyohvandlik vositasini tezkor tadbir ishtirokchilariga taqdim etdi. Mazkur holat yuzasidan fuqaroga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda.